Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Darhaqiqat ustoz to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Alloh taborak va taoloni biz bandalariga ne'matlari juda ham bisyor bo'lib, bu haqida Alloh taborak va taolo o'z kalomida marhamat qilib, astag'firullah va asbag'a alaykum ni'amahu zohiratan va batina. Sadaqallohul azim. Ya'ni Alloh shunday zotki, sizlarga ne'matlarini oshkora va maxfiy komil qilib berdi deydi. Haqiqatda Allohning ne'matlari shunaqa ko'pki, ularni agar sanaymiz desak, umrimiz kifoya qilmaydi. Bu borada boshqa oyat karimada astag'firullah va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Sadaqallohul azim. Ya'ni ey bandalarim, agar Allohning ne'matlarini sanayman desalaringiz, aslo sanog'iga yeta olmaysiz deydi. Mana shu bebaho ne'matlar orasida bu sog'lik, salomatlik, ya'ni tandurustlik ne'mati o'ziga xos bo'lib, bu ne'matni boshqa hech qaysi ne'mat bilan tenglashtirib bo'lmaydi. Ya'ni bu shunday ne'matki, agar bu bo'lmasa boshqa hech qaysi ne'mat tatimaydi. Shuning uchun Alloh taborak va taolo o'z kalomida mana sura Rumda marhamat qiladiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allohullazi xalaqakum min dofin thumma ja'ala min ba'di dofin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dofan va shayba yakhluqu ma yasha va huval alimul qodir. Sadaqallohul azim. Ya'ni Rum surasining 54-oyatida Alloh taolo shunday xitob qilyaptiki, Alloh shunday zotki, sizlarni zaiflikdan yaratdi. So'ng zaiflikdan so'ng sizlarga quvvat ato qildi. Kuch-quvvat berdi va mana shu kuch-quvvatdan keyin yana zaiflik va keksalikni qildi. U xohlagan narsasini yaratadi. U hamma narsani biluvchi, hamma narsaga qodir zot deydi. Shu oyat tafsirida mufassirlar aytadilarki, Alloh sizlarni zaiflikdan yaratdidan murod, ya'ni bir tomchi suvdan yaratdi. Biz mana yaralgan paytimizda hatto o'zimiz ko'tara olmaydigan darajada bir zaif, go'dak holatda bo'lib, asta-sekinlik bilan Alloh taolo mana bizga kuch-quvvat ato qildi. Tandurustlik, ya'ni sihat, salomatlik ne'matlarini ato qilib, mana shunday bir barkamol insonga aylantirdi. Demak, bu ne'matni o'sha qadriga yetishligimiz uchun Alloh bizga buni, ya'ni eslatyapti. Yoki boshqa bir oyat karimada Alloh taborak va taolo marhamat qiladiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innas sam'a val basara val fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sadaqallohul azim. Ya'ni ayting, albatta quloq, ko'z, qalb, ya'ni har bir a'zodan qiyomatda banda mas'ul. Ya'ni hatto bizga berilgan o'sha o'zimizni badanimiz va bundagi har bir a'zo ham omonatga berilgan ekanda. Demak, omonatni egasi albatta so'raydi. Birovga bir narsani omonatga qo'ysa, ertaga uni so'rab oladi. Agar unga nuqson yetkazgan bo'lsa, u zomin, ya'ni javobgar bo'ladi. Demak, inson hatto o'zini badaniga va uni a'zolariga ham o'zi xo'ja emas ekanda. Ya'ni ertaga qiyomatda so'ralinar ekan. Ya'ni bundan murod shuki, o'sha ba'zi holatlarda mana ba'zi a'zoyimizga betoblik yetadigan bo'lsa, ko'p odamlar beparvo bo'ladi. Vaqtida o'sha tabiblarga murojaat qilib, uni muolajasiga kirishmaydilar. Natijada o'sha a'zoga talofat yetadi. Ya'ni salomatligiga putur yetadi shu inson. Keyin ko'p odam endi Xudodan deydi, Xudoni aytgani bo'ladi deydi-da. Na tabibga ko'rinadi, na bir dori iste'mol qiladi. Ya'ni shunaqa salomatligini qadriga yetmaydi. Natijada u bir umrga masalan betob bo'lib qolish, zaif bo'lib qolish holatiga keladi. Demak, bu ertaga qiyomatda javob berar ekanda shunday qilganligi uchun. Chunki bu tanasiga o'zi xo'ja emas. Bu omonat edi. Buni vaqtida davolatishlikka u mas'ul edi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir muborak hadis shariflarida tadavvav fa innalloha taala ja'ala likulli da'in dava'an. Ey ummatlarim, davolaninglar dedilar. Chunki Alloh har bir dardga davo yaratdi dedilar. Boshqa bir hadis shariflarda ma anzalallohu da'an illa anzalalahu davoan. Alloh birorta dardni nozil qilmadi, magar ham uni davosini ham nozil qilgan. Masalan, bundan aytaylik, mana bir asr oldin qancha hozirgi kunda davosi topilgan bemorliklarda davosi yo'q edi. Oddiy ko'richayda mana qancha odam o'lib ketgan. Lekin bugungi kunda bular davosi topildi-ku, mana minglab kasalliklar davosi topildi. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu dardlarni ham davosini topib, izlab, muolajasini qilishga buyuryaptilar. Mana tarixda qaraydigan bo'lsak, ajdodlarimiz bu hadislarga, yuqoridagi oyatlarni ko'rsatmasiga eng mukammal darajada amal qilishdi. Mana Ibn Sinolar, Abu Bakr Roziylar, mana Farobiylar, bizning ajdodlarimiz demak, mana tabobatni eng yuqori cho'qqisiga olib chiqishdi. Mana Ibn Sinoni masalan tarjimai hollarda keladiki,
u kishi 9 yoshgacha Qur'oni Karimni xatm qilib, 18 yoshgacha hamma ilmlarni xatm qildi. O'rgangan ilmlarim ichida eng osoni tibb bo'ldi. Qarang, o'rgangan ilmlarim ichida eng osoni tibbiyot bo'ldi deyaptilar-da. Eng qiyini falsafa bo'ldi. Hatto o'sha Arastuni bir kitobini o'qib, metafizikaga doir tushunishim qiyin bo'lib, bozorda ketyapsam, bir kampir Forobiy yozgan sharhni 2 tangaga sotayotgan ekan, shuni sotib olib, o'shani ham bir o'qishda tushunmadim. 2 o'qib, keyin tushundim deydilar. Endi shu Ibn Sino bobomizni mana yozib ketgan tibb qonunlari bo'yicha mana bugungi kunda hozirgi zamonaviy tibbiyot ham mana bemorlarni shu asosda davolayapti. Demak, ajdodlarimiz o'sha payg'ambarimizning hadislariga amal qilib, demak har bir dardga Alloh davo nozil qilgan ekan, buni izlab topishimiz kerak deyishdida, izlanishdi va buni ma'lum darajada natijasiga ham ega bo'lishdi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir hadis shariflarida al-mu'minul qawiyyu khayrun minal mu'minid doif. Kuchli mo'min zaif, kuchsiz mo'mindan yaxshiroqdir. Chunki odam sog'lom bo'lsa, baquvvat bo'lsa, ibodatga ham polvon bo'ladi. Farz, vojib, sunnat, mustahablarni kamoaqquhu to'la to'kis ado qiladi. Mana roza tutadi, masalan, zakot bergan paytda ham, haj qilgan paytda, umra qilgan paytda, namoz o'qigan paytda, demak u barcha arkonlarni to'la to'kis ado qiladi. Chunki sog'lom, baquvvat. Agar u nimjon bo'lsa, betob bo'lsa, albatta u ibodatiga ham nuqson yetadi. Shuning uchun kuchli mo'min Alloh uchun sevimli va yaxshiroqdir, kuchsiz mo'mindan ko'ra dedilar. Boshqa bir hadis sharifda aytdilarki, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qut yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya. Kim sizlardan tong ottirgan paytda oila a'zolarini orasida emin erkin, tinch, osuda holatda tong ottirsa. Mu'afan fi jasadihi, jasadi sog'lom, bir joyi og'rimayapti, bemorlikdan shikoyati yo'q. Sog'lom holatda tong ottirsa. Bir kunga yetadigan oziq ovqati bor, bir kunga qarang. Go'yo uning uchun dunyoni barcha yaxshiligi jam bo'libdi deyaptilar. Boshqa bir rivoyatda bi hadafi rihod ham keladi. Dunyoni hamma yaxshiligi shu odamda jam bo'libdi, qarang. Ya'ni bu tandurustlik, o'sha sihat, salomatlik, xotirjamlik shunaqa o'zi aytmoqchi bebaho ne'matlar ekanda. Ana shuning uchun, ya'ni biz bu Alloh taboraka va taolo ato qilgan o'sha sihat, salomatlik, tandurustlik ne'matini qadriga yetib, o'z navbatida agar bir bemorlik yetadigan bo'lsa, o'rnida shuni muolajasiga kirishib, bunga jiddiy ahamiyat qaratishligimiz lozim bo'lar ekanki, shunda o'sha bizga berilgan, ya'ni ne'matni shukrida o'zi aytiladi-yu, faqat tilda shukr deyish bilan ado topmaydi. Ya'ni Alloh buyurgandek tasarruf qilish kerak. Mana boylikni ham Xudo buyurgan joyga sarf qilsa, keyin shukrini ado qilgan bo'ladi. Shukr desa-yu, noo'rin joyga sarf qilsa, demak shukrni ado qilmagan bo'ladi. Xuddi shunga o'xshab, mana tandurust qilib qo'ydi, tanajonim sog' qildi desa-yu, lekin bu a'zolarni o'sha nojoiz narsalarga sarf qiladigan bo'lsa, demak shukrini ado qilgan bo'lmaydi. Shuning uchun aytadilarki, bu tandurustlikni shukri birinchi navbatda to'g'ri taomlanish bilan bo'lar ekanda. Chunki mana bilamiz, 14 asr oldin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizlarga ta'lim berib ketdilar. Ma mala ibn Adam yu'an sharron min batnin. Hech bir odam bolasi o'sha qorindan ko'ra yomon idishni ko'tarib yurmaydi. Bihasbi ibn Adama ukulatun yuqimna sulbahu. Odam bolasiga uni qaddini tik tutib turadigan bir qancha luqma yetadi dedilar. Yoki boshqa bir hadisda ye ul miqdorki taom seni ko'tarir. Yema ul miqdorki sen taomni ko'tarirsan dedilar. Agar chora topilmasa dedilar, fathuluthun li ta'amihi va thuluthun li sharabihi va thuluthun li nafasihi. Ya'ni oshqozonni 3 ga bo'lsin-da, 3 dan birini ovqatiga, 3 dan birini suviga, 3 dan birini nafasiga ajratsin. Qarang, go'zal bir ta'limotni 14 asr oldin Janob Hazrat bizga o'rgatib ketyaptilar. Ya'ni to'g'ri taomlanishlik birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda badan tarbiya bilan shug'ullanish. Mana sahoba ikromlar turli o'sha vaqtdagi o'sha riyoziyot deymiz, masalan ot choptirish yoki yugurish yoki mana kurash tushish, kamondan o'q otish, suzish kabi badan tarbiya riyoziyot mashqlari bilan shug'ullanib o'zaro musobaqalashganliklari ham mana hadislarda keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bir kun sahobalar kelib, "Daufna ya Rasululloh, bo'shashib ketyapmiz, zaiflashib qolyapmiz, bizga bir tavsiya bering" deyishganda, "Alaykum bin nasl, yugurib turinglar" degan ekanlar.
ya'ni payg'ambarimiz o'zlari ham badan tarbiyaga buyuryaptilar. Yoki mana Umar ibn Hattobdan rivoyat qilingan hadisda allimu avlodakum as-sibahata va rimoyata va rukub. Bolalaringizga dedilar, demak suzishni, kamondan o'q otishni va ot minishni o'rgating deb Hazrat Umar roziyallohu anhu o'sha hadislarda mana keladi. Demak, o'sha badan tarbiya mashqlari bilan shug'ullanish, salomatlikni saqlash maqsadida. Uchinchidan debdilar, shu salomatlikka putur yetkazadigan har qanday illatdan saqlanish. Mana Alloh taolo bir qancha narsalarni harom qildi. Ya'ni bu narsalarni Xudo bejizga harom qilgani yo'q. O'sha bizni ham badanimizga, ham qalbimizga zarar keltirganligi uchun harom qildi. Demak, ana shu illatlardan ho u ma'naviy bo'lsin, ho moddiy bo'lsin, aytaylik mana aqldan ozdiruvchi vositalar, u ho giyohvand vositalar bo'lsin, ho psixotrop bo'lsin, yoki turli mana hozirgi kundagi o'sha internetlarda avj olgan har xil bir behuda narsalarni tomosha qilish bo'lsin, yoki behuda o'yinlarni o'ynash bo'lsin. Bular ham insonni masalan ham aqliga zarar, ham ko'ziga zarar, ham umriga zarar, ham cho'ntagiga zarar. Demak, Alloh taolo bekorga harom qilgani yo'q. Barcha mana shunaqa moddiy, ma'naviy illatlardan saqlanishlik, yiroq bo'lishlik bilan amalga oshiriladi. Demak, shunda biz inshaalloh Alloh taolo bizga ato qilgan bu tandurustlik, salomatlik ne'matini qadriga yetgan bo'lamiz.